Assalomu alaykum avtobozor omlachilari. Biz Farg'ona mashina bozoridamiz. Havoni ko'ringlar, mana bulutli, shamolli, yomg'irli ob-havoda xudo xolasa sizlar so'ragan mashinalarni barchasini e'tiborlaringizga havola etish uchun mana bozordamiz. Xudo xolasa mana shu qismga Cobalt'larni ko'rsatmoqchimiz. Birinchi ko'rsatadigan Cobalt'imiz 2020-yil ishlab chiqarilgan oppoq svetdagi Cobalt. Toza kraska. Kraska top toza. Yurgani qancha bo'ldi? 38000 probeda. 4mi 2mi? 2. Ikkinchi paysa mexanik korobka. Gazi bormi? Gazi bor. 4ta yumshoq baloni bor. 4ta yumshoq balon qo'yilgan, metan gaz qo'yilgan, kraska toza. Chekol polilar qilingan. Bir qator salondan ko'rsatib qo'yamiz. Aytib o'tilgandek, ikkinchi paysa yumshoq balon qo'yilgan deyapti egalari, kraskasini tozaligini aytishdi. Salonga mana e'tibor berasizlar. 38858 km bu. Raqamlar qarang, 38858. Media tizimlari. Ularga disk tushadi. Hozirgi kunda chiqayotganlarga disk tushmaydi. Mexanik korobka, gaz emulyatori, chevoli, poliga, orqasini ochib yumamki, knopkalar qilingan. Hop. Bu yerda mana orqa oynasining pardasi. Yuztalik temir metani ko'rsatamiz mana bitta. Mana ko'rishlaringiz mumkin, yuztalik temir metan. Ular ochib yurmadi. Mana 38000 yurgan mashinaning zapasga hech ehtiyoji ham bo'lmaydi. Agar qarab minsangiz ehtiyot qilib. Xudoni ko'rsatadi, hali 200000 yurgan mashinani ham zapasga tushmagan deyshatdi. Qanchalik rost bilmadim endi uni. Xo'p, narxi nechta deymiz aka buni? 1700 deyapti. 1700 kami bor kelishiladi. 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 Bugun qanchaga beramiz? So'raganlarga. Endi xudo xolasa. Ertalabda turibmiz, hali savdosi bo'lmadi. Telefon qilganlar bilan, ha, mashinasida go'rqilnoqroq xudo xolasa. Bo'lishiladi, barteri bor. Mashinalarga barteri bor. Variant barteri anaqasi, barteri borgan varianti-chi? Varianti endi jicha-picha bo'lsa 1.5 oyga. Qisqaroq muddatga, ozroq yetmagan joyga kelishaverasiz. Atak uzoq muddatga berilmaydi. Nomeringizni aytamizmi? 90. 90 kodi bilan 161. 161 3090 raqamlariga telefon qilib, batafsil ma'lumotlarni egalarining o'zlaridan olinglar. Do'stlar, shu o'rinda bir narsani eslatib qo'yaman. Telegramda ham kanalimiz bor. Avtobozor deb nomlab ochib qo'yganmiz. Asosan dehqon egalari o'zlaridan mashinalarni so'mka qilib, rasmga olib bizga jo'natishyapti. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ysalaringiz, birinchi qo'l bo'lib mashinalarni olish imkoniyati bo'ladi. Manzili mana shu videoda opisaniyasida hamda kommentariyasida bor. Agarda sizlarda ham sotiladigan mashinalar bo'lsa, Telegramdan bizga jo'natinglar. Butun yurtdoshlarimiz e'tiborlariga havola etishlaringizga qo'ldan kelgancha yordam qilamiz doirasi. Farg'ona mashina bozoridan Cobalt'ni kecha o'sha juma kuni avtosalondan chiqqan ekan, o'sha kim yangi salondan to'g'ri bozorga chiqqanini olib minaman deganlarga hozir mashinadan bir qator yengil ko'rsatib, narxini, egalari nomerlarini aytamiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar. Mashinaga hech qanday o'zgartirish kiritilmagan-a? Hamma o'sha salondan qanday chiqqan bo'lsa, o'sha holatda turibdi. O'zi bilishlaringiz mumkin, kecha salondan chiqqan, bugun bozorga chiqdi mana mashina. 76 km probeyda. Demak, o'sha yo uyingizdan bozor uzoqroq, yo avtosalon uzoqroq ekanda. Atak ikkovi ham yaqinroq. Ha, jicha shahar aylandinglar. Ha, Andijondanmi? Ha, Andijonda, ha, demak, Andijondagi avtosalondan chiqqan mashina Farg'onaga yetib kelishdi. Narxi nechta bo'ladi aka buni? 12.5 ming kami bor kelishiladi. Qanchaga berilmadi? So'raganlar bormi? Etamandan beri unisi buni so'rayapti. Bermagansiz aytib qolamiz. Demak, telefon qilish orasida mashina ustidagi o'rqinlarda xudo xolasa 12.5 ming kami bor kelishamiz deyapti. Albatta, bu sotilish bahosi emas. Realni har dollarga nomer aytamizmi? 90 kod bilan 230 17.00 ga telefon qilib, batafsil ma'lumotlarni egalaridan olasizlar. Kim mana shunaqa avtosalondan 2-3 oylab o'chirib kutmasdan prema bozordan olib minaman deganlar bo'lsa, telefon qila olasizlar. Keyin yana bitta ma'lumotni deb aytib qo'yamiz. Cobalt'lar ham hozirgi kunda 2 xil senada chiqyapti. 125 millionligi bor, 128.5 millionligi bor. Bu o'sha 128.5 millionligi. Yurgani 115 ming bo'lib ketibdi. Hoppa. Yurgani 115 ming bo'lib ketibdi. Mana 7-7 ta rasxodni ko'rsatyapti. Rasxodini ko'rsatadigan mana tablo o'zgaradi. Bosiladi, mana 00 bo'ladi. Men bossam o'zgaradi. Mana bu yerda boshqa ma'lumotlar ko'rsatadi. Mana Bakidagi benzinni 89 km yetishini ko'rsatyapti. Mana bitta olsak, benzin rasxodi. Media tizim ko'ryapsa, bulutli chiqyapti. Hozir bunda bulut bormi yo'qmi bilmadim. Mana ezib bulutni bilishimiz mumkin. Yo'q, bulut yo'q, bulut yo'q menimcha. Hozir
onu yakıp bluetooth bor yo'ligi bilib beramizlar. Qani hozirgi kundagi 22-chi yilga yo'q mana ko'rishlaringiz mumkin. O'sha yerda mana hop bitta qo'lda noqulay bo'lyapti. Hozir unda tushiramiz pastga. Mana bluetooth bor do'stlar, ko'ryapsizlar, bluetooth chiqqan. Bez magnitofon anaqa disk tushmaydi, lekin bluetooth bor. Hozirgi kunda уже disklarga ham уже ehtiyoj qolmayapti. Telefoningizdan shunda bluetooth ulab olib, kabel, mobil ham, aux ham shart emas. Shu bluetoothdan telefoningizga ulab olib, qo'shuvlarni eshitib keta olasiz. Avtomat karobkasi mana. Yana bitta narsa, o'sha bunda ham o'sha qiziydi, bakovlar qiziydi bunda ham. Mana ko'rsatasiz mumkin, mana shuni bosib qo'yasiz. Buni oynalar qiziydi. 4-chi pays avtomat karobka. Mayli, ochinchi kabut roli tushib chiqishini bilasizlar o'zlaringiz. 4-chi pays avtomat karobka bu. Mana bu yerda hop. Yo'lani ko'rsatish hojat yo'q, endi yangi mashinani ko'rsatib qo'yaman. Yangi sumkacha. Xoli mashinangizni ehtiyot qilib sotib yuring, xoli mana. Ha, ro'zvorga ham aytaveradigan sumka, chiroyli, yaxshi sumkacha. Xo'p, ro'zvorga nimaga endi haliga? Mayda juda solgan. Bu yerda mana zapas balon. Endi buni ko'rsatish hojat yo'q, yangi mashina. 12,5 ming kam bor, kelishamiz deyapti. Nomerlarini aytdik, narxini aytdik. Qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, telefon qilib bog'laninglar va tafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Yaxshi bolani duosiga qoldi shanoni. Navbatdagi Cobalt 2019-yil ishlab chiqarilgan Volkswagen'dagi avtomat karobka Cobalt ravon ko'ryapsiz oldilar. Kraskasini so'ragandim, kraskasini toza deb aytib o'tishadi egalari, balon holatlarga e'tibor berasizlar. Hop. Mashina avtomat karobka. Ko'ringlar, yurgani mana 107693 km yurgan ekan. Magnetofoni, o'rindiqlari qiziydi, avtomat karobkasi hamda nima deymiz, o'zini chexoli, oyoq tagiga ko'ringlari. Gazi ham bo'lishi kerak, hozir ko'rsatamiz. Hop, 19 ekan aka. Ko'ravering, 100 ming, 107 ming yurgan ekan. Hop, mana. Narxini so'ramadim hali. 90 tali temir betoni tagida pardasi zapaskasini agar ko'rsatish kerak bo'lsa, mana ko'rsatib qo'yaman, mana joyida ekan. Hozir buni kraskasini video avvalida aytdik tozaligini. O'zi kobuslarning kasali mana shu ochilib qoladi. Yangi olsangiz ochilib qoladi. Bu yerda rektovka bor ekan, yengil mana ko'rsatish mumkin, rektovkasi bor. Kraska tekizmagan, o'zi chiqarilgan, даже o'zi ham qilinmagan, o'sha tekizilgan bo'yicha turibdi. Xo'p. Aka, kraskani toza dedik-a? Kraska toza. Narxi necha pul? Narxi 10800. Kami bor kelishiladi. Bugun qanchaga berilmadi, aka? Endi hozir keldi o'zi. Ertalabdan turibmiz-a, hali savdosi bo'lgani yo'q. Savdosi. Qiziqqanlar telefon qilib, ha, mashinasi takor qilinadi. Shunaqa. Kelishiladi, aka. Nomerni aytamizmi? Qo'zuloring. Ayting. 99. 99 kod bilan 728 81 13. 81 13. 13 telefon qilsa, batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasiz. Buni faqat naqd edingizmi yoki barter bilan kelisha olamiz desangiz, o'zi naqd. Iloj bo'lsa naqd. Telefon qila olasizlar. Do'stlar, Cobalt'ni qop qorasidan so'raganlarga marhamat, Farg'ona mashina bozorida 2014-yilgi Cobalt ko'ryapsizlar, ravon qilib qo'yilgan, o'zi eksportni variant ishlab chiqarilganlardan deb aytib o'tilyapti. Mejikar butlari bor ekan, avtomat karobka. Tonirovka orqoyna, ruxsati bor dedingizmi? Tonirovkani ruxsati bor. Kraskasi bitta dopidek joyida petno qo'ygan joyi, qo'yganlari to'g'ri. Kechirib olish kerak, joylajilik joyi yo'q, xudo xolasa. Aytib o'tilgandek, avtomat karobka mashina, ko'ringlar mana. Diskalargacha o'sha ravon diska taqilgan ekan, o'zini zavodskoy baloni. Gazlari 4-chi paketda, tonirovkasi bu. Yurgan 200 ming ekanda raqamlari qaranglar o'zi mana 200 ming rasa tergan oxiri ham nolib bo'lsa tergani yo'q qolasiz ekan bu yerda mana ko'rishlaringiz mumkin avtomat karobkasini ko'ringlar mana hop rul tushib chiqadi ham eziladi chunki anovda 4-chi paysda mana gazini 4-chi paketlarini o'sha emulyatori bilasizlar salonda o'zidan mana boshqarib nima qilsa bo'ladi. Hozir buni bitta orqasidan yengil aylantirib ko'rsatib, narxini aytamiz.
egalari nomerlarini aytamiz. Qiziqqanlar bo'lsa, shunaqa qorasida avtomatda olib kelaman deganlar bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Yili 2014 do'stlar. Xo'p. Qayerda o'pitni olsa aka? Mana figurani pastida. Qolgan joylar toza, tekshirib olinglar. Demak, tekshirib olinglar, ijolachilik joyi yo'q. Narxi necha bo'ladi aka buni? 8700 kelishlari deng. Ha, gazini ochib yurmadik. 1.5 obyomli motorga 4-chi pakalini ham etangas qo'ygansiz. Temir. Yo, nimalar ham ekan, ko'ryapman. Ko'rsatib ham qo'yaveringlar. Hoppa. Mana ko'ringlar. Hep propan ekan-da? Propan. Do'stlar, injektorlik propan yaxshi ham ochganmiz mana. 4-chi pakalini hidi chiqmaydi yonidan qo'yilgan. Kondisioner abezi. 2014'larda bilasizlar, ikinci paysa boshqiladi, abez bo'lmaydi bu, avtomat bo'lgani uchun mana abezlari bilan. Aka bu 48 tali. Hadi Allah kim pop. Nomer zat eylem aka. Ne çift nomer zaten? 290. 0037. Kodu ne çiftti? 8600. 8600 kelişelerdi. Kelişelerdi. Nomerizi kodu 90'lı. 90'lı. Telefon kılı orası da. Farg'onadan navbatdagi Cobalt 2020 yıl ishlab chiqarilgan 4-chi paysa avtomat Cobalt. Xo'p, hozir bir chekidan barcha ma'lumotlarini so'rab yetkazib o'tishga harakat qilamiz. Balonlar o'zinikimi? O'zini diska balonida ekan. Salonni ko'ringlar, aytib o'tirgandek, 4-chi paysa 74857 km yurgan magnetofon, avtomat korobkasi o'zini ichiga olib 3D ko'rigi. Gazını görüyorlar. Gazları 4-chi pakalini ekan, ha? 4-chi pakalini olasalar orqasini ko'rsatamiz. Kraskasini so'ragandim. Mana shu qanotda bor deb aytib o'tyapti egalari. I mana shu yerda ham bor. Egasi o'zi aytdi, lekin bozorda ko'rib bor deb ana qilyapti. Bir qator tekshirib olmoqlar. Balki bordir, balki yo'qdir. Endi bu yoqqa hali svetga olib kirib tekshirtirganiz bilinadi. 90 tali temir metani reduktori 4-chi pakalini ekan, shu italyanski. Narxi necha bo'ladi buni? 10.5 tushib beraman. 10.5 kami bor, kelishiladi. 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 Buni aka bermagan zat qo'ysak bo'ladimi? Bo'lsa, savdosini aytib qo'ysak bo'ladimi, qancha bermagansiz? Endi qilaveradi-da bo'lsa. Telefon qilsa, mashinasi kelishiladi-da. Qilaversin, kelishaveradi. Nomerni ayting. 99 kod bilan 001 4685. 4685 ga telefon qilib, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Xo'p, faqat naqdga berasizmi, barter bilan kelishaverasizmi? Kelishaveramiz. Demak, boshqa to'lov usullari bilan savdo qilinaveradi. Kelishaveradi. Kelishaveradi. Motor xadovoyda muammo yo'qmi, yo'q emasmi? Motor xadovoy hech narsa muammo. Xolisa chiqim yo'q. Yo'q, yo'q. Hujjatini qilib olib, meni yuraveradi. Bozoringiz bo'lsin aka. Cobalt 18-chi yilgisi Farg'ona mashina bozoridan ko'rsatyapmiz. Ko'pchilik bizdan 13, 14larini, 15larini chiqaring deydi. Bunday olib aytganda do'stlar, hozir tushunmaydigan holat bo'lyapti bozorda shu 13, 14, 15 ning narxi ham, shu 17, 18 narxi ham deyarli bir xil, hali bir xil bo'lib, balki bir xil standart emas, bir-biriga yaqin, hech qancha razlisi bo'lmayapti. O'shaning uchun harakat qilaveringlar, o'sha 16, 17, 18 larni olishga. Hozir ko'rsatadiganim 2018 yilgi 90.000 probegdagi Cobalt. Ikkinchi paysa mexanik korobka. Xo'p, ko'rsatsangiz mumkin, mashinaga mana injektorli gaz qo'yilgan ekan. Ko'ringlar, mana italyanski injektorli konditsioneri bu yoqda. ABS tormoz sistemasi. Yurganini 90.000 deb aytib o'tyapti egalari. Kraskasini so'raganda mana shu orqa o'ng eshigida, orqa o'ng eshigida, narigi taraf o'ng tarafda kraskasi bor. Qo'ygan joylari toza deb aytib o'tishyapti. Balon holatlarini ko'ringlar, yangi yaxshi ekan. Nima deydi? Chiqim yo'q hozirgi kunda. Orqada mana orqalar. Salonlar zavodski holatda ekan. Xo'p, yurgani mana 89700.
İkinci payı ise mekanik karabükü. Yazı torunç pakalıydı. Nakı ne çıplak ya bunu? 9400. 9400 kâma balık edişlerdi. Bugün kança gibi vermez? Kança kosta beri varas? 88 gibi vermez. 8800 nakit gibi vermez. Kâmını kosta beri varas daha olası. Nömeri zaytamız mı? 90'lı. 90 kodu bulan? 277. 277. 80-01. 80-01 telefon kılıp batasılı malumatı özünü alışadı. Variant barteri sorusu ne mi diyeyim Zeki? Gelişe uğramış. Real ne kadar olabilir ama hoşuna da variantı giyem, barteri giyem de gör kılına uğramış. Gelişe uğramış. O zor izbirse. Sağ olun. İşteleriz dostlar. Gelişe uğramış. Real ne kadar olabilir. Telefon kılı olsun debayet ödü yaptı. Kızık kalı telefon kılı uğramış. Bu fark olunca hava çatak. Esalamu ancak yeti olaylık. Daha olası parça sonra siz size soruyorum ustalarını. Etibarlarca hava ulaşıcı hareket kılalımız. Maşuttan. Komentariyada Cobalt'ın ikinci payısı 15. ligiden çıkarın degeler ki merhamet Farg'ona moşuna bozorudan 2015. yıl işler çıkarılırken ikinci payısı Oppox ve Cobalt. Yürgen kaç oldu ki? 177 mi prabeydi? Hop, bir yarım aviyomun motoru ki 3. paketliğine metan gazı koyuyor iken size. Çıkım yoğun biraz atıyor mu? Yok yemeyiz daha olası. Kondisyoner var, ABS torunu sistemi var. Motor kadar okuyorum ki zor çıkım yok diye yapıyorlar. Kireskeler kayırlardı ki? Kireske toza. Kireske toza. Hop, 14 razı belli özünün diske balonu deyken de. Özünün diskesi ki yumuşak 205'li balon koyuyor iken size. O rabotçi halatta hazır günde. Yenge yenmez, eski yenmez. Uçtaki halatta. Hop. Yürüyen kaçı dedi? 176 dedi mi? 177 mi probeydi? Bir oda magnetofonunu körüyle. Görüş lazım ki kondisyoneri, mekanik karabükası. Makinin ayeti budur geldik. İkinci payısı ise mekanik karabükü. Ben bir ola. Yazları 90 tali temir metan ha? Bana görüş lazım ki 90 tali. Yolda dam kiratları bulan zatıladım bu. Eğer bir yerime diyorum bu siz onu hapı hoşçakalın kere. Ete sot kendinizden keyin. Ulan kaytarı ola diyorum bu siz. Bir yerime dişi ola diyen ki haride onlar. O bana. Zafas balonları geçti. Joy dedi. Sahalin'de Sahalin'de kim isim? İsmini yatayım. Bahadu John'a ketane iken bu siz. Ekem sizi salam yolla yaptı. Kelimiyorum. Yaş maşinala olursun. Aha, pullar göbeği varsa. Buna ki nakın neç bul yedi? 9000'den kutu veriyoruz. 9000 kâmi var gelişin hala. Bugün kaçı gibi vermez, kaçı kutu veriyor orası? 8 tepasıda sonra şey yaptı, mücce gibi. 8000'den sağdası aşı yaptı, atak mücceleziye yakınlaşmadı. Telefon kılıçsa, moşundan sonra da yorkulundan doğalasa. Mabada var yani, partiye sorarsa ne mi diyeyim Zeki? Nakka satın. Fakat nakka satıladı, pul zarıl, fakat nakka satıladı. Nömrü zeytemiz mi? 91. 91 kod bulan? 680. 680. 21.01. 21.01 telefon kılıyla batasını malumatını egelerini özlerinden alıyla. Eke bozar izbiyesine. Farg'onada Nabat'taki Cobalt 2018 yılı işlep çıkarılgen ikinci payısı mekanik karabükü Cobalt. Moşine dostlar. Körüyle. Metan gaz bulan cihazlanken bana. Çöp çöp. Narakı getip oradım hakikaten şu an şu an oldu. O üçüncü paketini metan gaz, kondisyoneri, ABS torunu sistemi ise bir yarım aviyonu motoru. Joydan mı haması? Çıkım yok ha o da olası. Oladı mı inadı? Yürgen koy varayım. Yürgen kaç oldu? 85 bin yürüdü. Balon oladı ya, çarı koyayım şu balon. Neçili giden o? 15 değil mi? 15. Kiraz yalaka illerde. Kiraz yalaka. Toz 18 toza, ikinci pozisyon 86 bin mana. 86 mi yürüyen? Görüş lazım mümkün. Arkasını açtınız mı? Dehkonçiliğim ya siz ya. Ucu bileyin attım hoşuna kararlıma geçiyor. Mini türgen cahına alıp çıkartı deyik valla bana. Görüyle bana zapas balonla yazılı aralığına türüp kene. Yazılı aralığına türüp de. 90 tali temir mi yazdı? Temir yazdı. Yazdı bana temir. Görüş lazım mümkün. Kiraz kiraz toza değil yap yürüyene 86 mi yürüyen? 18. Yaxşı yürürsünüz. 20. yılı Cobalt'ta 1086 yürüp koydum. Siz 18'e 1086 yürürsünüz. Nakı neç bulak ya bunu? 10.000 de yapsın. 10.000 dolar. Kamı var. Gelişilerde. Gelişilerde. Bugün kança gibi verilmedi ki? Kança kutusu veririz? 93 gibi verilmedi. 9.300 nakti vermediz. Kamını kutusu veririz daha olası.
Variant barter sorasa chi? Yaxshi Nexus 2 bo'lsa, barterga yaxshi bo'ladi. Nexus 2 bo'lsa, yaxshi tashlanadi, ya, barterga xudo xolasa kelishida orada. Demak, sizga pul zarur ekanda, buni yonib turib, Nexus 2 olib qo'yasiz, ozroq qismiga, ozrog'ini o'zingiz xarajatingizga ishlatasiz. Tushunarli. Nomeringizni aytamizmi? 91 kodi bilan 130 93 70 telefon qilinglar va tafsil ma'lumotini egalarini o'zlaridan olinglar. Ikki bozoringiz bo'lsa. Farg'ona mashina bozorini mana shu oxiridan uje bozor ham oxirlab qoldi. Birinchi yildan mashinalar sotilgani ham, sotilmagani ham ketyapti. O'sha oxiridan bitta Cobalt ko'rib qoldi. 2021 22-yil ishlab chiqarilgan oppoq svetdagi 6000 probegdagi Cobalt. Krasya toza. Yangi deyarli 21-22. Gaz pas qo'yilmagan, ham yo'q, zavodskoy holatda turibdi deyapti egalari. Ko'ringlar, mana konditsionerlik, obvestorm sistemalik 1.5 matodagi Cobalt kraska toza, o'zini zavodskoy balonda aytib o'tgan hech narsa, hech qanday qarshilik bo'lmaydi. Yo'qan 6000 do'stlar mana. Ko'rishasizmi, 6461 km yurgan, mana disk tushmaydigan zavodskoy magnitofonda ishlab chiqarilgan. Xo'p, bu yerda mana o'rindollari qiziydi, yon tugmada chiqa, atak qizmaydi lekin. Bu yerda mana avtomat korobkasi, chexol zavodskoy, bu poliga ham sop qo'ymagan, mana ko'rik sop qo'ymagan, hattoki ruli tushib chiqadi, bu eziladi. Xo'p. Benzinda aytib o'tilgandek, gaz pas qo'yilmagan, orqadan ko'rinishi. Narxini 11900 dedingizmi? 11900 kelishiladi. Bugun qancha bermadim dedingiz? 11.5 ming naqd bermadingiz. Kamini qo'ssa berasiz, xolos. Nomeringizni aytamizmi? 90 kod bilan 565 377 telefon qilsam batafsil ma'lumotni o'zidan olasiz. Mana 22-yilgi birka, lekin texpasport 21. Shunaqami? 30 nomlari 22. Ha, nomiga 30 ekanda, ozgina xarajati bor, 22 bo'lib o'taveradi. Faqat naqdga berasizmi yo barter variant kelishaverasizmi? Kelishaveradi aka. Realni har dollar bilan bartermi, variantmi? Kelishaveradi. Kelishaveradi. Telefon qilaverasizlar.